Navbatdagi mashinamiz Cobalt mashinamiz bekilib qolibdi. Kalit kapotda qolgan ekan, ochgan ketibdi do'stimiz bilan birga. Svetofor qizil, заправка ni ichidan haydaymiz. Xudo xohlasa, mashina yo'q bo'lsa, o'yla. Ha, Qodirxon. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomer aloqaga chiqaverasizlar. Namangan shahri bo'ylab vizitlarimiz bor. Bismillah. Xo'p, bosamiz, yo'lni qaraymiz, yo'l joyida. Ko'rinar ko'rinmas. Shunaqa gap, Qodirxon. Qarang, sekin sekin. Xo'p. Dadar yo'qmi? Bu yerda yo'q, o'nar bo'lsalar. Bo'lsanglar, keyigacha javobmi? Ha. Hop. Shuni qarab Ko'rgan qiynalib bitta. Bo'ldi. Bismillah. Xudo xohlasa tezlatib bir ochib yuboramiz opamizga. O'lchab qolgan mashinalarni. Gaslashamiz. O'qishlar. Radar ham uxlab ketgan neda? Qan qaytirib qo'yib Shaxta. Qo'yman bu biz bo'lmay o'yladim. Sekin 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 gaz keldi, gaz tasha 60 Uch-mi? 63. 60 ku. Oblar noto'g'ri ko'rsatgan. Yo, точно ko'rsatdi, shuni. Kirib ketgan. Tabii remont qilingan-ku. Ko'rinar ko'rinmas. Ash blokirati nima edi? Kimsan bor. Inson bor emas. Sag'da Siydaverami? Qizilga to'g'ri kelibdi, boshdan. Nasib. O'gan ketib olish mumkin biznikimi? Ha, yo'q, ochildi. Ketganiga ancha bo'ldi. Xo'p. Buni olgandagi zvezda bilasizlar, xudo bo'lsin. Ha, trendga chiqamizmi? Avjiga chiqargasizlar. Ikkita sag'ziga chiqdi deysiz. Потому что endi puli foyda bo'lishdi, uncha deydi. Lak ko'p, ayni hammasiga lak bo'lsin. Shamshaka zvezda. Yuramikilar? Yarab, yarab. Отчаянно. Yomon yuribdi-ku. Sekinroq ish ko'paytirib qo'y. Ish ko'paytirmadik. Mayli, aka ketib qolamiz a. Osondan ichiga. Заправка ni Yuraver, yuraver, yuraver. До конца o'naroqda kirasan, bu yerdan emas. Nega bu yoqqa chiqib turadi? Yo'q, yuraver, o'naroqdan kir. Mosha ko'plagan qarang, bu taraf. Gaping ham to'g'ri. Bos, U заправка ni oldida is gaz заправка ni unda ekan, dom qurilgan-ku. Ha, o'naroqdan kirasan. Bo'ldi. Bosa bosa. Voy, voy, mazzami sizlarga, mazzami. Xo'p. Oka qaysi mashina? Qaysi mashina bekildi? Aha, biz chaqirganmiz shu. Bo'ldi. Bismillah. Navbatdagi mashinamizni o'ldirgan yetib keldik. Hozir aka, telefonlarni yo'qotishgan. Hozir aka, telefonlarni yoqib turasiz. Xo'p, yana maqsad. Sim olamiz. Knopkasi bo'lsa ichidan ochamiz, bo'lmasa o'chirmaymiz. Assalomu alaykum aka. Assalomu Bo'lmadingizmi? Telefon fonar bo'lsa, ama o'zimniki bo'lsa. Yo'qsa o'chirib beramiz, xudo xohlasa. Zakatopkani tashlab qo'yishadi, yo'qligini. Xo'p, bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillah, o'chiramiz.